Odamlar orasida tarqagan beshta mashhur miflar haqida gaplashamiz. Logoped defektolog hech qachon diagnozlarni davolamaydi. U korreksiyalashishga yordamlashadi va asoratini ketkazishga ko'maklashuvchi inson. Ikkinchi faktor: buvilarimiz aytishadi, farzandlarni tili kech chiqishi bu normal holat. Bizani ham bolalarimiz tili kechroq chiqqan, uni ham tili kechroq chiqadi deb. Balki bu diagnozdir, o'ylab ko'rish kerak. Uchinchisi, autizm, ЗПР, ЗРР va shunga o'xshagan diagnozli bolalarni nevropatolog tuzatmaydi, psixonevrolog tuzatadi. Bolam judayam giperfaol deyishadi. Giperfaollik bu qaysidir diagnoz fonida kechayotgan jarayon hisoblanadi. Bu xarakter emas. Va eng oxirgi hamda eng muhim mif: bu kuzatuv metodi orqali qo'yilgan diagnozlar noto'g'ri. Chunki ba'zi diagnozlar ikki xil toifada: ochiq va surunkali yashirin formada kechadi. Shuning uchun uni tekshirmasdan, diagnostika qilmasdan diagnoz qo'yish bu noto'g'ri.